Qachondir man haqimda yomon gap eshitsangiz, bilingki, ularga man qachondir yaxshi munosabatda bo'lganman, lekin ular buni sizga aytishmaydi. Mani nima deyishlarini juda yam yaxshi bilaman. Bu menga og'riqli emas, lekin o'zimdan so'ramasdan turib shu gaplarga ishonayotganlar og'riq beradi. Ular bilishmaydiki, mani gapirayotgan insonlarga qachonlardir yaxshigina kuch sarflaganman, mehnatini qilganman, kechirib bo'lmaydigan narsalarni kechirganman yoki bo'lmasam bir necha martalab imkoniyatni berganman. Lekin ular bularni sizga aytmaydi. Ular qanaqa qilib tashlab ketganimni, qanaqa qilib voz kechganimni aytishadi, lekin aynan nima mani majbur qilganini aytishmaydi. Ular mani qanchalik yomonligimni aytadiyu, lekin o'zini qanchalik yomonlik qilganini aytmaydi. Qaror qildim hech kimga hech narsani isbotlamaslikka. Mani haqiqatdan taniydiganlar shundoq ham.